Qorolbozor tumanidagi filialimizga neft-gazni burg'ulash va qayta ishlash, elektr energetika, ushbu yo'nalishlar bo'yicha sirtqi va kunduzgi ta'lim turlari mavjud. Buxoro shahridagi yo'nalishlar: amaliy buxgalteriya, kompyuter savodxonligi, veb-saytlar yaratish hamda murakkab dasturlarda ishlash, kompyuter ta'mirlash, rus tili, so'zlashuv va oliy o'quv yurtlariga tayyorlov, ingliz tili, so'zlashuv va oliy o'quv yurtlariga tayyorlov, yurist konsultant. Darslar har kuni o'tiladi. Kursni tugatganlarga sertifikat yoki diplom beriladi. Bundan tashqari ushbu ta'lim muassasasi yana bir yangilikka qo'l urdi. Bu yerda bolalar uchun ingliz boshlang'ich o'quv markazi tashkil etildi. Ushbu o'quv markazida darslar faqat ingliz tilida olib boriladi. Barcha fanlar ingliz tilida o'rgatiladi. Darsxonalar to'liq zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan. O'quv markazi ochilgan maxsus kurslarga 5 yoshdan 13 yoshgacha bo'lgan bolalar qabul qilinadi. Manzil Qayyum Murtazoyev ko'chasi 5-uy. Mo'ljal Hamkor Bank. Barcha qo'shimcha ma'lumotlar 726-66-51, 223-24-60, 408-77-15, 223-08-79 telefon raqamlarida.